Jizzax Politexnika institutining yumoristlar jamoasi. Biz ilbora keldik Turkiston saroyiga, siz aziz muxlislarni xursand qilishga. Qarsakchaling qani, qo'llab turing bizni. Yumoristlar keldi, olqishlaringiz qani. Umar aka, sapsari, sapsari. Aziz muxlislar, ano qizcha, dugonasi. Aziz muxlislar, yumoristlar jamoasi. Assalomu alaykum azizlar, qarshingizda yumoristlar. Assalomu alaykum. Olim aka, fonda eshitdingizmi? Dahshat. Hey, bolalar, mana bugun biz yumoristlar jamoasiga manzil aniq, marra yaqin. Nafaqat bizga, talabalarga ham manzil aniq, marra yaqin. Nimaga? Manzil dekanat, marra 3lik, 4lik, 5lik stipendiya. Ey bolalar, sizlarga savolim bordi. Aha. Mani qayrim quyonga o'xshaydi. Hech qayrim. Hech qayrim o'xshamaydi, to'g'rimi? Shunday. Men ham shunga hayronman-da. Xotinimni erkalab, jonim, asalim, shirinim, shakarim deb erkalasa, u menga qarab quyonchan deb erkalaydi. Xotin deganlaringa. Kecha yangilik. Men bir qiz topdim, uylanmoqchiman. Ota-onasi rozi. Meni ota-onam ham rozi. Men ham rozi. U ham rozi. Faqat nima faqat? Xotin ruxsat bermayapti. Ey bola, bilasizlarmi, hamma jamoa Toshkentga kelib nima qiladi? Hamma bo'lgan voqea, qiziq voqeadan gaplashadi. Kelinglar, biz yangilik qilamiz. Nima qilamiz? Kelinglar, bo'lmagan, bo'lmaydigan narsa haqida gaplashamiz. Mayli. Mana yaqinda Umar aka Jizzaxga bor, nima dedilar? Nima dedi? Yumoristlar jamoasi, sizlar bu yil finalga chiqishinglar kerak, kubokni olishinglar kerak dedilar. Nima dedingiz? Yo'q dedim. Ana shovvozlarga bir bor o'ring dedim. Kecha kechqurun xotin qo'rqitdi. Nima dedi? Dadasi, dadasi, dadasi deydi. Nima dedingiz? Yo'q. Institutni o'qishdi. Istarsam yonimga kel, ulu, bu semestr 5 ga yopasanmi deydi. Nima deding? Yo'q dedim. Hey, bir kun ko'chada ketaysam, qo'shiqchi, dilsiz. Uylanasizmi, yo'qmi deydi. Nima deding? Yo'q dedim. Assalomu alaykum, yumoristlar jamoasi. Manzil aniq, marra yaqin. Barchamiz tasavvur qilamiz, albatta, yigit va qiz uchrashuvda ular bir-biriga ayta olmagan so'zlarni yigit va qizning ko'ngillari aytmoqda. Push up your hand and reload. Bilasizmi, Shahlo, haligi men sizga anchadan beri bir gapni ayta olmay yurgandim. Ayt, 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 ayt. Shu desiz, men sizni, siz meni, men sizni, yo, men sizni yaxshi ko'raman. Voh. Haligi qarang, Shahlo, sizni yaxshi ko'raman-da, shu sovchi jo'natsam, to'yimiz bo'lsa nima deysiz? Jo'nat, jo'nat, 2017 qo'y. Haligi to'yimizdan keyin Antaliya, Sitsiliya orollariga olib boraman sizni. Antaliya, Guliston parkiga borib, g'afa qilamga borib. Shu desiz, rozi bo'lsangiz, menga turmushga chiqsangiz, nima deysiz? Albatta rozi bo'laman-da, yoshim 30 o'tib ketdi. Bilasizmi, gap shundaki, men oilada yolg'iz farzandman. Bunisiga biz shaharda yashasak, to'ydan keyin siz bizni uyda yashashingizga to'g'ri keladi. Voy, mino meni uyi bor deb o'ylayapti. Umr oqayotgan daryoga o'xshaydi. Oqaveradi, oqaveradi, ming harakat qilsang ham to'xtata olmaysan. Lekin bu oqimni to'g'ri yo'lga yo'naltirsang, ming-minglab hosildor yerlarni paydo qiladi. Lekin bu oqimni o'z holiga tashlab qo'ysang, o'zanidan toshadi, ming-minglab hosildor yerlarni nobud qiladi. Biz yumoristlar jamoasida manzil aniq, marra yaqin. Yana bir bor sizlar bilan yumoristlar jamoasi.
Bizning jamoamiz nomi yumor. Bugun hayajonda tur yuraklar, to'lashadi yonalar voydoda. Muxlislar bizga chalar qarsaklar, kutam shuq-shuq hazillar. Sirdaryodan toji saxga do'stu tantana bazim, Toshkentning ham jizzaximga do'stligi dunyo dunyo. Yumoristlar jamoasi. Bara bara bam bam bam. Yana bir bor assalomu alaykum. Yumoristlar jamoasi o'z sahna ko'rinishlarini boshladi. Bizda ilk sahna ko'rinishi ko'chadagi o'g'irlik. Sumka o'g'irlashdi. Ahmoq. Qalasan sumkasini o'g'irlab. Tentaksan. Topam. Evola. Sizga hech narsa qilmadim? Yo'q. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ana endi uyingizga kuzatib qo'yaman a. Hozir yigitim keladi. Nimaga baqirasan bo'lmasa? Ber sumkani. Push up your hand and reload. Zo'r TV'da premyera. Dasturxon ko'rsatuvi efirda. Yana bir bor assalomu alaykum. Bugungi dasturxon ko'rsatuvimizning mehmoni Kuba boks murabbiyi, Kuba Demadors ning murabbiyi Hernando Tormes. Oh, good afternoon. Good afternoon. Hello. Good afternoon. O'zbekcha snaysh? Yes, yes. Yaxshi, yaxshi. Come please. O'tiring. Dasturxon ko'rsatuv. Dasturxon ko'rsatuv. Bilasizmi, men O'zbekistonga keldim, ayrim san'atkorlar haqida so'ramoqchiman. Qaysi? Mana bu qo'shiqni kim aytgan? Tuyganimga juda yoqandim. Xolasa, ammasi, singlisi, opasi hammasi toshin otarkan. Mana shuni kim aytgan? Kaniza? Kaniza? Ha? O, zo'r yozar ekan. Yozuvchi bo'lsa bo'lar ekan. O'z yozuvchi? Yana bitta qo'shiq bor. Jamila, sattor ekan erka qizil Jamila, mahallaning qizil. Buni kim aytgan? Jahongir Bozijonov. O, yaxshi ovozi bor ekan. Qo'shiqchi bo'lsa bo'lar ekan. Lekin sizlarda yana bir qo'shiq bor ekan, men uni hech qachon tarjima qila olmadim. Ishinda tibli kir deb turgan gira, qaltirab turgan dumbala salongan gira. Bu haligi qaltirab turgan. Hamma ayni. Bari bir kubalik boksyorlar hammadan kuchli. Bekor aytishga gapdingiz. Aylimi? Bekor aytibsiz. Bizning sportchilar bari bir jahon chempionatiga chiqadi. Hozir chiqadi, qarab turasiz. Mana qarang. Oo, mana shu tarkibmi? Yo'q, Ahmedov, Labanov, Sergeyevlar bilanmi? Yo'q, mana bu tarkib bilan. Uzbek Tigers. Uzbek Tigers. What is love? Yurtimiz haqida so'z ketganda, ta'rif ketganda birinchi bo'lib ko'z oldimizga o'zbek xalqining bolajon xalqligi, mehmon do'stligi, eng go'zal bog'lari, ota-bobomiz qurgan minoralari, qolaversa shirindan shakar taomlarimizni ko'ramiz. O'zga millatlardan tashrif buyurgan insonlarimiz tomonidan bizning yurtimizni ta'rif, ularga so'z aytganda barcha millat vakillari Allohning nazari tushgan yurt, jannat makon yurt deb aytishadi. Mana shu jannat makon yurtda yashayotgan yigit qizlarimizning barchalari O'zbekistonimizning bayrog'ini ko'klarga ko'tarish uchun borini, kerak bo'lsa jonini fido qiladi. Go'zal yurtim, betakrorim,
Jizzax politexnika institutining yumoristlar jamoasi guldiroq qarsagilar.